Our lesson today is lesson 139. And the topic of today's lesson is that you, John? As usual, we'll start with the new words and expressions. So please read after me, okay? Number 1, extra. Extra. Number 2, overseas. Overseas. Number 3, engineering. Engineering. Number 4, company. Company. Number 5, line. Line. Hoş arkadaşlar, yukarıda yeni sözlerninki okuluş ahvalını koyduk. Hem de mealleri bilen tanışmışlar. Number 1, extra degan ortiq, ziyoda degan gap. Anandikin zapas degan ma'nosi bor. Okay? Ortiq, ziyoda, zapas. Bugungi darsimizda ortiq, ziyoda degan ma'nosi bor albatta. Number 2, overseas. Overseas degan chet el degan gap yoki chet eldagi. Mishada savodashlarga deb qo'shib tegishlik muhim bir narsa, mush overseas to'g'riliq. Masalan, chet eldagi Uyg'urlar degan gapninki ikki xil deyilish usuli bor. Birisi overseas Uyghurs. Bu yerda overseas albatta sifat bo'lib kelyapti. Andan keyin yana birisi Uyghurs abroad. Abroad degan so'z bu chet eldagi degan gap savodashlarga tanishliq bu. Bu sifat emas, ravish bo'lganligi uchun albatta ismning keyinida keladi. Okay? Overseas sifat bo'lg'ashqa Uyg'ursning oldida kelyapti. Abroad degan so'z ravish bo'lganligi uchun Uyg'ursning keyinida kelyapti. Lekin har ikkalasi qanday chet eldagi Uyg'urlar degan gap. Okay? Mana bu bir bilib olish tegishli muhim narsa. Anonikin number 3, engineering. Engineering degan injenerlik, anonikin qurilish degan so'z. Bu bir sifat so'zi albatta. Bu company bilan birlashib qanday engineering company deb kelsa qanday shu injenerlik shirkati degandek, shu qurilish shirkati degandek ma'nosi bor. Okay? Engineering degan so'zni qurilish, injenerlik deb tushunsak bo'ladi. Yoki qurilishning, injenerlikning degandek shu sifat ma'nosini tushunsak ham bo'ladi. Number 4, company. Hozir deganda company degan shirkat. Number 5, line. Line degan yo'l degan ma'nosi bor. Miyada masalan telefon line deydi. Telefon yo'li degandek. Liniya deb ma'lummiz-ku biz. Telefon yo'li yoki telefon liniyasi degandek. Okay? Line liniya deb tushunsak ham bo'ladi. Yoki yo'l liniya deb olsak ham bo'ladi. Alright, yangi so'zlarninki o'qilish ahvoli va ma'nosi yuqori degandek, darsimizninki nimasi qarsak, temasiga. Is that you, John? deydi. U sanmi, John degan gap. U sanmi, John. Bu qanday gap bu? U sanmi, John degani amaliyotda ingliz tilida telefonda so'zlashganda hargizmi eng dastlabda bo'libmi telefonni qo'lga olgan chog'da qanday san palonchimi demaymiz. U palonchimi deb bunda deymiz. Masalan, is that palonchi yoki who is that deb bunda so'raymiz. U kim o deb. Ya'ni telefonni olgan yoki ovoz chiqarayotgan kim o degandek maqsad uchun ma'noda is that deb bunda ifodalaydi. Siz o'zingizni tanishtirganda albatta this is palonchi deb bunda ifodalaysiz. Masalan, this is Abu Bakr desangiz, bu Abu Bakr degan gap shu ovoz chiqarayotgan yoki gap qilayotgan degan gap. Okay? Ya'ni telefonni eliblar hargizmi men Abu Bakr demaysiz demoqchi. Bu Abu Bakr deysiz demoqchi. Okay? Men o'zimningki ismimni misol qilib berdim bu. All right, is that you, John? Nima? U sizmi, John degan gap. Xo'sh, unda olsa so'zlarni ko'rdik, endi dialog o'rganamiz albatta. Albatta dialogni o'rganishdan burun ilk savolni ko'rib o'tadigan bo'lgandik. Qarang, ha? Bu savol nima savol ekan? Which John Smith does Graham Turner think he is talking to? Which John Smith degan qaysi John Smith degan gap? Bu John Smith degan albatta bir kishining ismi. Unda qaysi John Smith deydi. Does Graham Turner think o'ylaydi he is talking to? U o'zini so'zlashyapti deb deganda. Bu bir albatta agashmi jumlalik bir jumla, ya'ni think bilan he ni o'rtasida bir
that babir cümle bulup that elbette çıkıp kalgan. Yani that he is talking to degan cümleningki bir ergeçme cümlesi ekanligini bir aslab chiqsaq tushunish tez emas ma cümleni demoqchi bo'lib qarasangiz Graham Turner qaysi John Smith bilan so'zlashyapman deb o'ylaydi degan gap. Okay? Graham Turner degan bir odam, John Smith degan yana bir odam demoqchi ikki odamning ismini ko'radi ma cümlede. Endi bu cümlede ifodalanayotgan mazmun nima desangiz Graham Turner o'zini Graham Turner o'zini qaysi John Smith bilan so'zlashyapman deb o'ylaydi degan gap. Tafsilotini men hozir nimada tushuntirmay, dialogda bu agar mana savol jumla bir xil tushuniksiz ham murakkab tuyulgan bo'lsa, hech qisi yo'q. Answer men dialogda tushunib olasiz buning ma'nosini. Okay? Faqat bir narsa esingizda tursin, Graham Turner o'zini qaysi John Smith bilan so'zlashyapti yoki so'zlashyapman deb o'ylaydi degan savolni esingizda tutsangiz bo'ldi. Okay? Shu savolga javob beramiz oxirida biz. Okay? Xo'sh, unda bo'lsa, qarang. Bundaq bir rasm bor ekan. O'ng tarafda bir odam ishxonasida o'tirib, telefon so'zlashga o'tiribdi, shundaqmi? Sol tarafda rasmniki bir odam stolbiga, ya'ni telefon simi yoki bo'lmasa tok simi stolbisiga qo'yaylik. Chiqib olib qandaq telefon so'zlashga o'tiribdi. Qaraganda bu ikkisi o'zaro so'zlashayotgan o'xshamaydi. Birisi ishxonada o'tirib, yana birisi stolning ustiga chiqib olib. Shundaqmi? Xo'sh, shunda bo'lsa, nima deyishyapti bular? Bir tushunib baxmaylimi? Menga agish bir qatim o'qiydigan bo'lganingizda qarang, ha? Graham Turner bundaq deydi, qarang. Is that you, John? Yana bir qatim, ha? Is that you, John? Is that John Smith? Dedi. Yes, speaking. Yes, speaking. This is Graham Turner. Tell Mary we'll be late for dinner this evening. Tell Mary we'll be late for dinner this evening. This is John Smith. I'm afraid I don't understand. I'm afraid I don't understand. This is Graham Turner nimdedo. Hasn't Mary told you? Hasn't Mary told you? She invited Charlotte and me to dinner this evening. She invited Charlotte and me to dinner this evening. I said I would be at your house at 6 o'clock, but the boss wants me to do some extra work. Okay. To'rt qurg'i so'zilgan uzundan uzun bir jumla bu. Yana bir qatim o'qinglar. I said I would be at your house at 6 o'clock, but the boss wants me to do some extra work. Okay? Develop. I'll have to stay at the office. I'll have to stay at the office. I don't know when I'll finish. I don't know when I'll finish. Oh, and by the way, my wife wants to know if Mary needs any help. Oh, and by the way, my wife wants to know if Mary needs any help. Okay? This is John Smith. I don't know what you're talking about. I don't know what you're talking about. This is Graham Turner nimdedo. That's John Smith, isn't it?
That is John Smith, isn't it? Desa John Smith dedi. Yes, I'm John Smith. Yes, I'm John Smith. Desa, you are John Smith, the engineer, aren't you? You are John Smith, the engineer, aren't you? This is John Smith. That's right. That's right. This is Graham Turner. You work for the overseas engineering company, don't you? You work for the overseas engineering company, don't you? This is John Smith. No, I don't. No, I don't. I'm John Smith, the telephone engineer, and I'm repairing your telephone line. I'm John Smith, the telephone engineer, and I'm repairing your telephone line. Xo'sh, savoldoshlar, keyingi yandurib o'zingiz qayta anglab jiq agish mashq qilishni bilasiz. Undan so'ng bu o'qishni o'zingizga qoldirib qandaq biz hozir tekstning dialogning mazmuni bilan tanishib chiqaylik. Qarang, Graham Turner bunday deb boshlabdi gapni. Is that you, John? U sizmi, John dedi. Nabiyam nim dedim. Bu darsimizning mavzusi bo'ladi. Yine shu mavzuliq dars bu. Is that you, John? U sizmi, John deb telefonda so'zlashganda u sizmi yoki u kim yoki men palonchi deb inglizchada qandaq shundaq ifodalaymiz. Is that you yoki is that masalan John degandek. Is that John desak bo'ldi. U Johnmi debchu. Amaliyotda is that you, John deb. U sizmi John deb bunday ifodalaymiz. Amaliyotda is that John deb ifodalashim xato emas. Ya'ni u Johnmi degandek. Hargizmi are you John demaymiz demekchimi telefonda. Abi degandek telefonni og'uvchimi qandaq telefonni elib hello this is John deb bundan boshlaydi gapni. Bu John deb, ya'ni so'zlayotgan John demekchi. Uchinchi jumlalarda ya'ni qarshi tarafninki John ekanligini bilib olgandan keyin ondan sen deb bunday gap qilsa bo'ladi. Chunki ma'ni bilib olaydi. Lekin birinchi jumlada cho'qimki bu John yoki u Johnmi yoki u senmi John degandek bundaq u deb turib ifodalaydi demakchi, ma'ni bilib olaydi. Xo'sh, is that you, John? U sizmi John deb Graham Turner so'radi deydi. Aras yana birsi mana Graham Turner nima ma'ni? Graham Turner deb o'qimaydi, Graham deb o'qiydi. Xuddi qama H A M qismi yo'qdek bir xil. Graham deb o'qiydi. Nima ma'ni bilib olaydi so'rashlar. Buni Graham Turner deb o'qimaydi. Okay? Graham Turner. Xo'sh, Graham Turner deb u sizmi John deb John Smith nim deydi? Yes, speaking deydi. Undan so'ng hozir bilasiz baribir men hozir deb aytganim o'zini yo'q. Mana bu telefon ishxonada o'tirib telefon qilayotgan odam Graham Turner, jumi? U stolda turib telefon so'zlashayotgan odam qanday? John Smith, okay? Bu gapni qayta demayman, o'zingiz bilavering, ha? Xo'sh, ishxonadagi odam ashtarab so'rabdi. Is that you, John? U sizmi John desa, John Smith nim dedi? Stoldagi odam yes, speaking dedi. Amaliyotda bu yes, this is John Smith speaking. Speaking degan qisqartirmasi bor. Ya'ni u sizmi John deb so'rasa, Graham Turner degan odam javob berguvchi nim degan bo'ldi? Ha, men shu so'zlashayotgan men shu deb javob berdi deb tushunsangiz bo'ldi. Ya'ni yes, this is John Smith speaking. Ya'ni bu so'zlashayotgan John Smith yoki John Smith so'zlayotdi deb bunday tushunsangiz bo'ladi. Okay? Qisqartirib yes, speaking deymiz. Shundan keyin masalan siz maktab o'rgansangiz bo'ldi, agar siz telefonni olib qolsangiz, qarshi taraf masalan telefonni ilib hello deysiz, hello desangiz qarshi taraf qo'yib palonchima desa yes, speaking deb qo'ysangiz bo'ladi demakchi. Mana ayt bir umumlashgan bir xil usul. Ha, men shu degan gap amaliyotda.
Gapingizni davomlashtiring degan gap bu. Okay? Men shu degan gap shu, xo'sh, nima gap bor degan gap ku. Demak, yes speaking ni Uyg'urchada jonliq tilda xo'sh, men shu gap qiling degandek men asoq bo'ldi, tushunsak bo'ldi. Xo'sh, Graham Turner unda debdi, John Smith bunda debdi. Endi Graham Turner bunda deydi, qarang. Tell Mary will be late for dinner this evening. Tell Mary degan dam Maryga degan gap bu. Ya'ni deb qo'ying Maryga dedi. Maryga dedi. Nimani? That will be late degan gap amaliyotda that chiqib qolgan. Ya'ni that qanday narsa o'zining kendidan will be late for dinner this evening degan jumlani agashtirib kelgan bir agashtirma jumlaningki boshlamchisi deb tushunsangiz bo'ldi-ku. Okay? Demakchi, bu xil jumlani jiq uchratgan biz notanish emas bu jumla sizga. That thatning chiqib qolganligini bilasiz-ku. Demakchi, o'g'lim tell Mary deydi. Degan deb qo'ying Maryga deydi. Nimani? Will be late, that will be late for dinner this evening degan shu agashma jumla, ya'ni to'ldiruvchilik agashma jumla bu. Ya'ni ashuni deb qo'ying demakchi bu shu will be late for dinner this evening. Shunga that ga agishib kelgan bir to'ldiruvchilik jumla to'ldiruvchilik agashma jumla deymiz. Xo'sh, unda uzun gapning qisqasi will be late degan biz kechikimiz degan gap. We will be late. Okay? Biz kechikimiz for dinner kechki tamoqqa this evening bugun kechda. Ya'ni Maryga deb qo'ysangiz biz kechki tamoqqa bugun kechki tamoqqa kechikimiz degan gap qo'y. Yoki Maryga bizning bugun kechki tamoqqa kechikdiganligimizni deb qo'ysangiz deb asaq bo'ladi Uyg'ur tilida. Gapni tushundingiz? Tell Mary ning kendidan that kelishga tegishli bir jumla bu, lekin that kamisin bo'ldi albatta chiqaldi demakchi. O bir kendidan o'zining kendidan thatni demakchi. O'zining kendidan will be late for dinner this evening degan jumlani agashtirib kelgan bir ahvolga majmua. Okay? Maryga bizning bugun kechda kechki tamoqqa kechikib qolganligimizni deb qo'ysin. O'zining gap uzun gapning qisqasi. Xo'sh, John Smith nima dedi bu gapni anglab qarang. I'm afraid I don't understand. I'm afraid degan men ansirayman degan gap. I don't understand degan men tushunmadim degan gap. Nasa? Men o'zimni tushunmaganligimdan ansirayman demdoq yoki jonliq qilib tushunmadim juma shu gapingizni yoki tushunmaganda qilaman men gapingizni deb asaq bo'ldi. I'm afraid degan undamda narsadan ansirayman. Undamda miki, undamda g'udayman deb undaq asaq bo'ldi. I'm afraid. Okay? Buni jiq uchratgan buni biza. Qisqasi Uyg'ur tilida buni jonliq qilganda tushunmadim juma sizning gapingizni yoki tushunmaganda qilaman juma sizning gapingizni deb undaq asaq bo'ldi. Okay? I'm afraid degan shunday gap. Undamda g'udayman degan gap shu. Damda bo'lishni ansirayman degan gap bu. Okay, John Smith ashta dedi deyli. Degandan keyin Graham Turner dedi, hasn't Mary told you? Bu bir hozir qilib tutgan jumladagi savol jumla. Ya'ni hozir qilib tutgan zamondagi savol jumla yoki. Ya'ni Mary sizga aytmadimi dedi. Shunaqmi? Mary sizga demadimi yoki. Okay, hozir qadar degan gap ku mana hozir qilib tutgan zaman shunday bir ma'no bildirdi-ku, buni bilasiz. Demakchi Mary textasiga demadimi degandek bir gap. Uloq mushu gapning keyindan uloqlimda deydi qarang. She invited Charlotte and me to dinner this evening. U taklif qildi Charlotte bilan meni to dinner kechki tamoqqa this evening bugun kechda. U Charlotte bilan meni bugun kechda kechki tamoqqa taklif qilgandi. I said I would be at your house at 6 o'clock. I said degan men dedim degan gap. I would be degan men damda bo'laman. Ya'ni o'tgan keladigan zaman majmulabak tushunishlik sizga shunaqmi? O'tgan keladigan zaman mushtash badlanadi-ku. I said degan qism o'tgan zaman o'tgan oddiy zaman I would be degani o'tgan keladigan zaman. Okay? Ya'ni o'tgan keladigan zaman qisqasi bu bir jumla. Ya'ni men dedim o'zimning bunda bo'lganligimni, qanday bo'lganligimni at your house uyingizda bo'lganligimni demoqchi. At 6 o'clock soat 6da. Ya'ni men o'zimning sizlarning uyinglarga 6da yetib borganligimni aytgandim degan gap bu. But the boss, lekin boss degan xo'jayin degan gap. Wants me degan
qilg'izmoqchi meni degan gap qo. Ya'ni he wants me to do some extra work degani shu. U meni bunday qilg'izmoqchi. Nima qilg'izmoqchi? Do some extra work. Azraq extra nima dedik? Abiyam ortiqcha ortiq degan ma'nosi bor, ya'ni zapas degan ma'nosi bor degan bir so'z degan. Shunaqa extra work degan nima? Ortiqcha ishlash. Ya'ni ko'proq ishlash demakchi u. Ya'ni the boss wants me to do some extra work degani xo'jayinning menga azraq ortiqcha ish qilg'izg'isi bor ekan degan gap. Ortiqcha ish qilg'izg'isi bor ekan. Okay, yoki o'shuroq, ya'ni ortiqroq ish qilg'izg'isi bor ekan degan gap bu. Bo'lsa, nima deb tushunamiz bu gapni? Men uyinglarga 6da yoki uyinglarda 6da bo'lganligimni, uyinglarda 6da bo'ladiganligimni degan gap, uyinglarga 6da yetib borganligimni degan gap qo'ya. Men uyinglarga 6da yetib borganligimni degandim, lekin xo'jayin meni azroq ortiqcha ko'proq ishlayotishni ishlatkizmoqchi yoki xo'jayin meni ortiqroq ishlagin deydi deb asaq bo'ladi. Okay? I'll have to stay at the office. Will kelgusi bilasiz. Have to degan qilmish bo'lmaydigan degan gap. Stay degan qat qilish, at the office ishxonada. Ya'ni men ishxonada qolib qolsam bo'lmaydi ekan degan gap. Okay? I don't know when I'll finish. I don't know degan men bilmayman degan gap. Nimani? When, qachon deydi. I'll finish. O'zimning tugatadiganligimni. Ishni demakchi u. I don't know when I'll finish degan amaliyotda bu bir when ga agishib kelayotgan bir agashma jumlasi bor, ashna bir jumla. Ya'ni agashma jumlalik bir jumla. Xuddi that ga o'xshash. Lekin men when qandaq chiqqasi bo'lmaydi. Jumla bugun maxsus amaliyotda mushu jumla shaklini jiqnash qilamiz. Mushu xil agashma jumla shakllarni, masalan, I don't know when, I don't know why, I don't know what, I don't know if degandek jumlalarni jiqnash qilamiz nashqda. Qisqasi, bularning hammasi agashma jumlalik bir jumlalar. Ashu mayli when bo'lsin, mayli if bo'lsin, mayli what bo'lsin, mayli why bo'lsin, bular hammasi o'zining kendidan bir agashma jumlani agashtirib kelib, nimani ashu bir ashu gapni o'ziga deymiz to'ldiruvga chiqibdi. Shu deyilayotgan shu mazmunni o'ziga to'ldiruvchilik qilayotgan bir ahvol bor bu yerda. Men buni tafsilroq tushundirsam qarang. I don't know when degani men qachonligini bilmayman degan gap ku. Qachon nimaligini when ga agishib kelgan shu ishni o'ziga to'ldiruvchi qiladi demoqchi mavjumlar. When ga agishib kelgan ishni yoki ish harakat I'll finish, ya'ni men tugatman degan gap. Unda olsa men bilmayman qachon men tugatman, men qachon tugatadiganligimni bilmayman degan gapkanda bu. Endi tushundingiz, okay? Anamkin oh and by the way deydi. Har ast degan gap bu. Oh degan and by the way degan qo'shimcha qilib desam degandek bir gap. Shu ma'noda deb qo'yaychi, qo'shimcha qilib degandek ishlar bir ma'no bo'ladi. And by the way degan gap. My wife wants to know, mening ayolimning bilgisi bor deydi. Wants to know degan bilgisi bor. If Mary needs any help. Maryning biror yordamga ehtiyojli ekanligi yoki emasligini deydi. If degan nima? Mundaqmi yoki emasmi degandek ishlar bir so'z. If degan. Bu naq abiyaman degandek when o'zining kendidan bir agashma jumlani agashtirib to'ldiruvchilik rolni o'tayotganda ishlar bir jumla bumi. Men hozirgi jumlamiz demoqchi. Ya'ni my wife wants to know if Mary needs any help degani mening ayolimning bilgisi bor deb kelib kendidan mundami emasligini deydi. Qandami yo emasligini Maryning yordamga ehtiyojliq yoki emasligini demoqchi. Ya'ni if mu shu when ga o'xshash o'zining kendidan Mary needs any help degan jumlani agashtirib kelib, shu jumlada to'ldiruvchilik bir rol o'ynayapti. Okay?
Uzun gapning qisqasi, oh, by the way, oh, and by the way, my wife wants to know if Mary needs any help degani. Haras qo'shimcha bir narsani so'ray. Ayolimning Mary'ninki yordamga ehtiyojli yoki emasligini bilgisi bor ekan degan gap. Okay? Bu sal uzunroq bir jumla qarsangiz, oldidagisi 4 quruqi so'zilgan hamda hozir biz mayada 3 quruqi so'zilgan jumlani ko'ryapmiz. Bu jumla sal uzrab ketib qoldi, lekin hech qisi yo'q. Men degandek tushunsangiz bo'ldi. Ta'siri yo'q. Qag'ilni biz mashqlarda ishlaymiz. Okay? Mushu Graham Turner'ninki abiyamning yoqi degan mush uzundan uzun gapini bir qayta samimizga sap o'tib ketaylikmi? Bu tushunishingizga bir foydali, okay? Graham Turner nima dedi? Mary sizga demaganmidi degan gap bu. Hasn't Mary told you degan. She invited Charlotte and me to dinner this evening. Bu Charlotte bilan meni bugun kechki tomoq chaqirgandi. I said I would be at your house at 6 o'clock, but the boss wants me to do some extra work. Men degandim, uyinglarga 8da mana uyinglarga 6da bordiganligimni, lekin xo'jayin meni ortiqroq ishlaysan dedi yoki xo'jayinning meni ortiqroq ishlatkisi bor ekan degan gap bu. Deb bo'lib men hech qanday qilqansam bo'lmaydi ekan yoki bo'lmaydi. I'll have to stay at the office. Men hech qanday qilqansam bo'lmaydi ekan bu tasamasa. I don't know when I'll finish. When I finish degani shu when ninki yetakchiligidagi, ya'ni when o'ziga boshqagan bir agashma jumla deyli, when I'll finish degan. Bu qandaq I don't know ninki bir I don't know degan jumlaninki to'ldirg'isi qilyapti demoqchi bu yerda. Ya'ni men bilmayman deydi. Nimani? When I'll finish. O'zimning qachon tugatadiganligimni degan gap. Mana bu gapni yana bir daymishada yezib olsangiz texim yaxshi. Ya'ni when I'll finish degan qismi jumlaninki, ya'ni when ni o'ziga boshqagan bir agashma jumla bo'lib, I don't know ninki to'ldiruvchi bo'lib keldi demoqchi. Ya'ni ma jumlada to'ldiruvchi bo'lib keldi demoqchi. Okay? And by the way, aras yana bir gap, by the way degan asar gap qo'y. My wife wants to know, mening ayolimning bilgisi bor ekan deydi. Nimani? If Mary needs any help. Mary'ninki any help degan biror yordam degan gap bu. Biror yordamga ehtiyojli ekan yoki emasligini deydi. Ya'ni bu mash abayda when I'll finish bu o'xshashlar bir to'ldirg'uchilik agashma jumla. Ya'ni if ni o'ziga boshqagan bir agashma jumla bo'lib, my wife wants to know degan jumlaninki to'ldirg'uchi bo'lib keladi. Okay, buni yezib olsangiz texmi yaxshi. Okay? Dasa, aras yana bir gap ayolimning Mary'ninki bir yordamga ehtiyojli yo emasligini yoki yordam lozim qiladigan qilmaydiganligini bilgisi bor ekan degan gap. Agar lozim qilsa men berib qarish berma deydi demoqchi u. Okay? Jiqroq so'zlab ketdim. Tushundingiz? Maqsad shu sizga yaxshiroq tushuntirib qo'yish, boshqa maqsad yo'q. Shunday bu. Bu gap meni qizib ketdi. Bunday o'ylana. Baştan bir tez əslab olsak, Graham Turner degan adam ishxonada o'tirib, telefonda "Bu sizmi jon?" deb so'rsa, telefondagi odam stoldagi adam. "Bu sizmi jon?" desa, men shu qani gap qilaman yoki "Ha, men shu" degandan keyin Graham Turner nima degan bo'ldi? "Mary deb qo'ysangiz biz kechkidan bo'ldik" desa, Jon Smith qo'yib, "Men to'g'ri tushunmaganda qilaman, juma gapingizni" desa, Graham Turner nima dedi? Mary sizga demaganmidi? Bu Charlotte bilan meni kechki tomoqqa chaqirgan. Men soat 6da borman deb qo'ygandim. Lekin xo'jayin meni ortiqroq ishlayversan ekan deydi. Men ishxonada bo'lmasam bo'lmaydi ekan, ishxonada qolmasam bo'lmaydi ekan. O'zimning qachon tugatadiganligimni bilmadim yoki bilmayman. Aras ayolim Mary'ninki bir yordamga ehtiyojli yo emasligini so'ragandi yoki bilgisi bor dedi. Jon Smith mishak kelganda bunda deydi.
I don't know what you're talking about. I don't know again. Ben bilmeymen degan gap bu. Nimani? What you're talking about. Bu what you're talking about. When I'll finish bilan if Mary needs any help o'xshash qandaq what ne o'ziga bosh qilgan bir agashim jumlama. What you're talking about degan. Unda olsa nim bo'lib keldi bu what you're talking about degan qismi I don't know degan jumlaning qandaq bir to'ldiruvchi bo'lib keldi demoqchi. Yani men bilmeymen dedi. Yoki men bilmedim. Nimani bilmedim şu. Senin nima deyotganliging ne demoqchi. Okay? I don't know what you're talking about. Okay? Men sizning nima deyotganligingizni bilmedim dedi. Desa Graham Turner qo'pib That's John Smith, isn't it? U ma gap qilayotgan demoqchi. Bu John Smith, unday emasmi ya dedi. Isn't it degan ma'qul jumla shaklini siz to'laysiz. Yani ma gap qilayotgan John Smith qo dedi. Unday emasmi ya desa John Smith qo. Yes, I'm John Smith. Men John Smith deb. Nimishqa bu yerda I am deydi, nimishqa this is demaydi, chunki oldida this is deb bo'lgan deydi. Shunga am de I am desa bo'ladi demakchi. Men bu boshqa sizga deganim bu. Telefonni elibla daslida bu palanchi deysiz, hargizmi men palanchi demaysiz deganim va ikkinchi, uchinchi qatimlarda andin ikkinchi, uchinchi jumlalardan boshlab demakchi. Men desangiz bo'ladi demakchi. Okay? Qarshi tarafga eni xo'p bo'lgandan keyin demakchi. Shunga John Smith miyada yes I am John Smith deydi. Men John Smith bo'laman desa Graham Turner dedi. You are John Smith the engineer, aren't you? Siz John Smith ilqi engineer. Yani siz engineer John Smith. Unday emasmi ya dedi. Aren't you? Desa John Smith qo'yib that's right dedi. Sure, to'g'ri dedi. Desa Graham Turner dedi. You work for the overseas engineering company, don't you? You work for degani siz damda shirkatga ishlaysiz degan gap bu. Ya'ni siz you work for the overseas engineering company. Chet el injenerlik yoki qurilish shirkati. Siz chet el qurilish shirkatiga ishlaysiz. Unday emasmi ya dedi. Chet el qurilish shirkati degan bir shirkatni emasmi ekan siz shu shirkatga ishlaysiz demakchi. You work for the overseas engineering company, don't you? Desa John Smith dedi, no I don't. Yo'q men unday emas dedi. Yo'q men ularga ishlamayman degan gap qo'yib turib I'm John Smith, men John Smith, the telephone engineer. Telefon injeneri dedi. Ya'ni men telefon injeneri John Smith bo'laman deb turib and I am repairing your telephone line. Repair ne bilasiz? Remont qilish degan gap. Your telephone line sizningki telefon yo'lingizni yoki telefon liniyaringizni. Okay, ya'ni men telefon injeneri John Smith bo'laman. I am repairing your telephone line degan men shu tapda degan gap hozirgi davomlashayotgan zamonga mana. Ya'ni majmuni boshdan oyoq bir ravon tarjima qilsak, men telefon injeneri John Smith bo'laman. Shu tapda sizning telefon liniyaringizni yasavatman yoki remont qilyapman degan gap bu. Bunda uzun gap qas bo'ladi. Stodiki odam ma'u ishxonadagi odam izlayotgan odam shunga emas ekan. Naq uning ismi John chiqib qas bo'ladi. Shundan bilan u o'sha yilqi John o'xshaydi deb o'zining gapini qilib ketgan. Amaliyotda stodiki odam qandaq naq mush odamningki telefon simini o'ngshayotgan vaqtda to'g'ri kelibdi. Okay? Savodishlar bugun bir yangi emas hamda amaliyotda kona to'ldiruvchilik agashma jumlani uchratdik. When, why, if, what deydigan so'zlarning o'ziga bosh qilgan to'ldiruvchi bo'lib keladigan jumladagi agashma jumlalik misol jumlalarni uchratdik. Bu mening hozirgi tarjima qilib berganimni bo'lsa hisob qilmay o'zingiz qayta bir qatim ko'rib chiqaysiz. Okay? Qayta yandirib keyingi dialog ama videoni tushunishingizga foydali bo'ladi. Okay? Xo'sh, unda sig'ir qanday javob beraylik. Which John Smith does Graham Turner think he is talking to? Qaysi John Smith qa Graham Turner o'ylaydi o'zini so'zlashyapti deb yoki o'zini so'zlashyapman deb. Ya'ni bu gapni jonliq tarjima qilsak Graham Turner o'zini qaysi John Smith so'zlashyapman deb o'ylaydi degan gap bu. Buning javobi nima bo'ladi? He thinks he is talking to John
Smith the he thinks he is talking to John Smith, Mary's husband. He thinks he is talking to, okay, John Smith, Mary'ninki yoldashi John Smith bilan so'zlashyapman deb o'ylaydi desak bo'ladi. Okay? Bu adamning John Smith ekan. Stolbidagi telefon liniyasini o'xshatgan adamning ismi John Smith ekan. Naq Graham Turner izlagan adamning ismi John Smith. Unda olgandan keyin qaysi John Smith qaysi bo'lib ketdi? Bu Graham Turner degan adam o'zini men so'zlashyapman degan adam shu Mary'ning yoldashi John Smith bo'lsa to'g'rilab, lekin u emas, balki telefon injeneri, ya'ni shu topda Graham Turner'ninki telefon liniyasini o'xshatgan John Smith bo'lib qoldi. Okay? He thinks he is talking to John Smith, Mary's husband. The second bullet. Yaki, he thinks he is talking to John Smith, the engineer who works for the overseas engineering company. The second bullet. Onun bek uzarab ketkidak. Şu anda qisqartib deyotgan. Ya'ni u overseas engineering company uchun ishlaydigan John Smith John Smith bilan so'zlashyapman deb o'ylab qoldi. Deb bunday demoqchi. Bunda sendak uzarab ketgan, bunda desak bo'ladi deyapti. Ya'ni Mary'ning yoldashi bo'lgan John Smith bilan so'zlashyapman deb o'ylayapti yoki o'yladi deb olsak bo'ladi. Okay? Xo'sh, shunda olsa, qolgani o'zingiz qilib qoldi, suyimli savoldoshlar. Endi biz qanday qilamiz? Albatta, mashq ishlaymiz. Nayda bir g'ayri bir ahvol shuki, savoldoshlar mishak kelgan deb qo'yilgan. 140-darsniki mashqi ninki hozir siz ko'rayotgandek ekranda. Batninki so'l tarafi bir xil o'chib ketgan, bir xil holat ekan, qarang, aniq emas. Mush bir batni ochdik ekan, mush 200 nechidaymiz? 283-batmi? 283 ekan. 283-batninki mana bu so'l tarafidayli, batning so'l tarafi ko'ryapsizmi? Nayda suslashib ketgan bir ahvolda. Men bilmadim nima ish bunday olganligini. Siz agar mening shu dastlabki tavsiya qilgan kitapni shu ayattilim.com degan tor bekatni tushirib olgan bo'lsangiz, bu ahvol sizni bor, sizning tushirib olgan nusxangizni. Agar kitaplik qog'ozli kitob sotib olgan bo'lsangiz, normal bo'lishi kerak. Namada agar men degan shu men hozir ishlatayotgan, foydalanayotgan kitobni sizmi foydalanayotgan bo'lsangiz, endi to'rdan tushirib, men degan yerdan tushirib, mush ahvolga sizni duch kelsangiz, buni o'ngshashning usuli bu kitobningki yana bir nusxasi bor bo'lib, shu nusxani ochayman, mana shu qarab. Hozir men ashqining butunlay Engilizcha nusxasi, demakchi, men nusxada endi nihoyat pokiz chiqibdi. Shunga mushu batni mushu nusxada ko'rsatma savoldoshlarga xohlasangiz qandaq mishadni ko'rib olgaysizmi? Videoni to'xtatib qo'yib ko'chirib yozib olsangiz bo'ladi. Okay? Agar besib chiqarib olgan bo'lsangiz, mushu to'g'risiga asosan qiyinib olsangiz bo'ladi. Qalamni qolganini o'zingiz bilasiz qanday qilishni. Okay? Lekin keyingi batdan boshlab normal yana. Xo'sh, shunda olsa 140-dars, ya'ni lesson 140 ninki og'zaki mashqlarni ko'raylik boshda. Qarang. He wants to know deydi. If yoki why yoki what yoki when deydi. Uning bilgisi bor deydi. Bunda yoki emasligini if degan gap. Why degan nimishqa bundaligini. What degan nimaning bundaligini. When qachon bundaligini deganda gaplar bu. Tafsilotni men nimadan ko'raylik. Whoops. Ma rasmlarni ko'raylik qarang. Number 1 2 3 nimaga qarsak, rasmni qarsak, birinchi rasmda ma adam bunda deydi. Are you tired? Siz charchadingizmi deydi. Shunaqa desa, men mo'may qo'yib, what does he want to know? Uning nimani bilgisi bor ekan degan gap qo'ya. What does he want
to know. Uning nimani bilgisi bor ekan. Shunaqmi? Desa qiziq bo'lib, he wants to know if you are tired. Uning sizningki charchagan yo charchamaganligingizni bilgisi bor ekan degan gap bu. Ma gapni yana bir qatim takrorlasam, if you are tired degani siz charchadingizmi yo'q degan gap. Ama he wants to know ning kaniga bu gap bu if you are tired ni qo'shsaq nima bo'ladi? Abi men degan if you are tired degan bir agashma jumla bo'lib, ya'ni if ni o'ziga bosh qilib, ya'ni yetakchi qilib kelgan bir agashma jumla bo'lib, ma bir butun jumlada to'ldiruvchilik rolini o'ynaydi degandim bu. Undan so'ng he wants to know degani uning bilgisi bor ekan desak, nimani? If you are tired. Ya'ni jumlaning to'ldiruvchisi bo'lsa, if you are tired degan qismi sizning charchagan yo charchamaganligingiz ne degan gap. Ya'ni uning sizning charchagan yo charchamaganligingizni bilgisi bor ekan degan gap bu. Okay? And then ma adam bunda so'radi. Boshda are you tired deb so'ragan. Siz charchadingizmi deb. Mo'may qo'pib uning nimani bilgisi bor ekan deb so'rasa qiziq bo'lib, uning sizning charchagan yo charchamaganligingizni bilgisi bor ekan dedimi? Tushundingmi bu gapni? Ammo adam bunda so'rayapti. Why are you tired? Siz nima charchadingiz deydi, shundaqmi? Mo'may qo'pib, what does he want to know? Deydi. Uning nimani bilgisi bor ekan deydi. Ammo qiziq bo'lib, he wants to know why you are tired. Uning bilgisi bor ekan why you are tired. Nimishqa charchaganligingizni yoki sizning nimishqa charchaganligingizni. Demakchi, uni sizning nimishqa charchaganligingizni bilgisi bor ekan degan gap bu. Bu why you are tired deganmi abayqi if you are tired o'xshash bir agashma jumla bo'lib, mush jumlada qandaq birlikda, ya'ni bir gavda sifatida qandaq bir to'ldiruvchilik rolini o'ynab ko'radi, to'ldiruvchi bo'lish rolini o'ynab keladi. Okay? Xo'sh, 4-5-6 aqram. 4-rasmda ma are you reading deydi. Siz bizim o'qiyapsizmi deydi. Desa men mo'may qo'pib, what does he want to know? Uning nimani bilgisi bor ekan deydi. Desa qiziq qo'pib, he wants to know if you are reading deydi. Uning bilgisi bor ekan sizningki bir nima o'qiyotgan yoki o'qimayotganligingiz ne deydi. Okay? Albatta diqqat qilyapsiz, asli savol, ya'ni ma yigitninki yoki ma yosh erninki sualida are you reading deb diqqat qilsangiz savol jumla shaklida kelyapti. Lekin bu gap uchinchi shaxsninki til orqali bayon qilinganda are you reading holatda emas, you are reading degan holatda, ya'ni bayon jumla shaklida kelyapti. Sababi nima? Bu savol jumla emas chunmi? Abayqisi savol jumla edi. Shuning uchun savol jumla shaklida keldi albatta. Nimishqa to'ldiruvchilik, ya'ni if you are reading degan jumlaning to'ldiruvchisi bo'ldi dedim-ku ma bilakni. To'ldiruvchilik bo'ligida ma jumlaningki savol bo'lib kelmayapti, balki bayon jumlaningki bir tarkib qismi bo'lib kelyapti. Jumla tarkibi qismi olib kelyapti demakchi. Shunga buni are you reading o'xshash bundaq are you deb savol shaklida elishning hojati yo'q. Balki bayon jumla shaklida elindi demakchi. Mana uni diqqat qilaylik. Okay? Xo'sh, uzun gapning qisqasi are you reading desa mo'may qo'pib what does he want to know deganda qiziq qo'pib he wants to know if you are reading deydi. Siz o'qishim o'qiyapsizmi degan gap uchinchi shaxsning tilidan bayon qilinganda sizning bir nima o'qiyotgan yo emasligingizni bilgisi bor ekan degan gap bu. Okay, andan keyin bu yana bir xil so'rabdi gapni. What are you reading? Siz nima o'qiyapsiz desa mo'may qo'pib what does he want to know? Uning nimani bilgisi bor ekan deydi. Qiziq qo'pib he wants to know what you are reading. Uning sizning nimani o'qiyotganligingizni bilgisi bor ekan degan gap bu. Bu ma'baqa o'xshash if you are reading o'xshash what you are reading degan bir agashma jumla bo'ladi. He wants to know ninki to'ldiruvchi bo'lib keldi, shundaqmi? Xo'sh, 7-8-9 qarang. 7-jumlada ma balni bunda deydi qarang. Balni ko'rsatib turib. Does Tom always do his homework? Tom doim o'zining topshirig'ini ishlamdi deydi.
Yani topshirig'ini ishlamdi deydi. Desa, mo'may qo'pib, what does he want to know? Uning nimani bilgisi bor ekan degandan qizi qo'pib, he wants to know if Tom always does his homework. Yani uning Tomninki doim o'zining topshirig'ini ishlaydigan, ishlamaydiganligini bilgisi bor ekan degan gap bu. Okay? Bu yana bir xil so'rabdi bu gapni qarang. 7-rasmda. When does Tom do his homework? Tom qanday vaqtda yoki qachon o'zining topshirig'ini ishlaydi deb so'rasa, mo'may qo'pib, what does he want to know? Uni nima bilgisi bor ekan deydi. Qizi qo'pib, he wants to know when Tom does his homework. Uni Tomninki qachon topshirig'ini ishlaydiganligini, o'z topshirig'ini ishlaydiganligini bilgisi bor ekan degan gap. Okay? Qo'shimda olsa, savoldoshlar, men hozir o'qib tarjima qilib berdim, tahlil qilib berdim azdulla. Lekin oldidagi darslarda men jiq takrorlab ketgachga ba'zi narsalarni bak yana zig'irlab tafsiliy deb ketmadim, lekin tushunishlik dedim, tushunishlik deb o'ylayman. Qolgani o'zingizga qolib qoldi. Okay? O'zingiz yana bir analiz, tahlillarni qilib chiqmasangiz bo'lmaydi. Xo'sh, shunda bo'lsa, astadablar qandaq biz kitapningki yana bir nusxasiga qaytib ketaylik, chunki miyada ishimiz tugadi. Okay, 7, 8, 9 rasmlar tugadi. Endi bu og'zaki mashqlarni o'zingizning qayta qilib chiqishiga topshirib qandaq, o'zingizning qayta qilib chiqishiga topshirib biz written exerciseslarni ko'raylik. Yozmish mashqlarni ko'raylik, qarang. A deganlar edi. Read the conversation in lesson 139 again, then answer these questions. 139-darsdagi dialogni qayta o'qing deb bo'lib, andin ma'lum savollarga javob bering degan gap hujamning 6 dona savol ekan. Savoldoshlar cho'qim sal qaramayli, cho'qim qilaylik ma'ni. Okay? O'zingizga foydali. Birinchi savolga men javob bermay, qolganini o'zingiz ishlaysiz. Okay? Number 1, isn't Graham Turner speaking to John Smith? Graham Turner John Smithga so'zlamayapti. Yoki Graham Turner John Smith bilan so'zlashmayapti degan gap. Agar is Graham Turner speaking to John Smith bo'lgan bo'lsa, Graham Turner John Smith bilan so'zlashmayapti degan gap. Hozir is emas, isn't deb ta'tir so'rayapti. So'zlashmayapti deb olamizmi? Ya'ni isn't Graham Turner speaking to John Smith? Graham Turner John Smith bilan so'zlashmayapti? Javob, yes, he is. Yes, he is degan shu, yes, Graham Turner is speaking to John Smith ning qisqartirilmasi. Okay? Yani yes, Graham Turner is speaking with yoki speaking to John Smith. The second bo'l yoki yes, he is deb to'xtatib qo'ysak bo'lardi. Qolganini o'zingiz qila olasiz. Okay? Number 2, 3, 4, 5, 6 dan o'zingiz qiling. B degan mashqqa kelsak, write new sentences. Yangi jumlalarni yozing deydi. Qarang, example asosan. Example-da are you tired? Why deydi. Siz charchadingizmi? Nimishqa deydi. Deganda biz mushu gapni endi mundaq parchalaydi ekanmiz, ya'ni mundaq qilib jumlalarga o'zgartir ekanmiz. I want to know if you are tired. Mening bilgim bor, sizning charchagan yo charchamaganligingizni. If degan asta gap bu. Bunda ekanligi yoki emasligi degan gap bu. If degan ha. Thus I want to know, mening bilgim bor. Nimani? If you are tired. Sizning charchagan yo charchamaganligingizni deydi. Deb bo'lib, tell me if you are tired. Deb bering menga o'zingizning charchaganligingizni yo charchamaganligingizni degan gap bu. Okay? Xo'sh, thus I want to know if you're tired. Deb bo'lib, tell me if you're tired. Ya'ni mening sizning charchamaganligingizni bilgim bor deb bo'lib, menga charchamaganligingizni deb bering degan gap bu. Unda buni yana nima degan, yana qanday shaqildir ekanmiz, yuqorida berilgan ulguningki asosida I want to know why you are tired. Mening sizning nimishqa charchaganligingizni bilgim bor deydi. Bu gapni yana tell me why you're tired desak mumkin. Deb bering menga o'zingizning nimishqa charchaganligini yoki menga o'zingizning nimishqa charchaganligini deb bering degan gap. Demakchi, bu mashqlar saboqdoshlar salaliqi ortiqdan ortiq bir mashqlardek tuyuladi sizga albatta. Men bu ingliz tilini yangi boshlaganda ashta tuyuladi. Lekin unda tuyulmasin. Mushu mashqlarni mushundaq zig'irlab ishlaganda ingliz tilingizdan yaxshi bo'ladi.
Bu gapni deyishimning hojati yo'q-ku. Xo'sh, shunday bo'lsa, tuvandagi 4ni shuni taqlid qilib ishlaysiz. Men birini ishlab bermay albatta. Number 1, are you late? Why? Men bu gapni bunda o'zgartirmay qaraman. O'zgalarga o'xshash. Yoki bunda tuzayman. I want to know if you are late. Tell me if you are late. Okay, mana bu birinchi quddikisiga o'xshash ikki xil tuzilgini. Hamda why ga tuzsam, I want to know why you are late. Tell me why you are late. Agar tushungan bo'lsangiz, qolganlarni bundan qo'lingizdan bunday qas chiqargandek qilib ishlab o'tasiz. Shundaqmi? All right. Men ishni cho'qim ishlang. See, mash qaram. Write new sentences. Yangi jumlalarni yozing deydi. Example bunda ber qarang. Are you reading? What? Siz bizni o'qiyapsizsiz? Deb nima deydi. Bundansa mushu jumlalarni bunda kengaytirganmiz qarang. I want to know if you are reading. Mening sizning shuni o'qiyotgan yo o'qimayotganligingizni bilgim bor degan gap qo. Okay? Tell me if you are reading. Menga bizni o'qiyotgan yo o'qimayotganligingizni deb bering degan gap bu. I want to know what you are reading. Mening sizning nima o'qiyotganligingizni bilgim bor deydi. And then tell me what you are reading. Menga o'zingizning nima o'qiyotganligingizni deb bering degan gap bu. Xo'sh, shu asosda tuvandikilarni ishlaymiz. Yuqorqisidan jiq farqi yo'q, lekin mushundaq zig'irlab ishlaganda haqiqiy tushuna olasiz, okay? Ingliz tilini o'g'illarigacha o'rgangil bo'ldi, okay? Number 1 men deb birma qarang. Are you writing? Siz bizni yozyapsizsiz degan gap bu. Yoki siz bizni yozyapsizsiz. What? Nima? Xo'shnasa mushuni yuqorqi ulgular bo'yicha tuzayman qarang, mushu jumlani kengaytma. I want to know if you are writing. Tell me if you are writing. The bullet mark. What qismini qo'shsam. I want to know what you are writing. Tell me what you are writing. Okay? 2, 3, 4 lines. O'z qoldi suyimli savoldoshlar. Endi D mashq qismi keldi. Write new sentences. Yangi jumlalarni yozinglar dedi. Example. Did Tom go to bed early? When? Tom baldir uxladimi degan gap, go to bed degan uxlash degan gap qo'yadi. Buni so'z ma'nosi bo'yicha karvatga berish deb tarjima qilaman. Go to bed degan uxlashmi? Undan bo'lsa did Tom go to bed early degan Tom baldir uxladimi degan gap qo'y. When? Qachon? Xo'sh, undan so'ng mushu jumla asosida bunda kengaytirib yangi jumlalarni yozganmiz qarang. I want to know if Tom went to bed early. Anladınız. I want to know degan mening bilgim bor degan gap. Nimani? Tomning baldir uxlamaganligini. If bilan ifodalaymiz albatta. If Tom went to bed early. Okay? Shunisiz nima ish qilib went ning kelganligini miyada. Demakchi o'tgan zamonda ifodalaydi albatta. Did Tom go to bed early degan did bilan ifodalanayotgan o'tgan oddiy zamon savol jumla bu. Ma'vo miyadagi jumla bu savol jumla emas, balki bir bayon jumlaning ichiga singdirib o'tilgan bayon jumla shaklida ifodalangan bo'lgandan keyin fe'lning o'tgan zamon shakli kelish kerak, tabiiy bu. Shunaqmi? Ya'ni I want to know if Tom went to bed early. Mening Tomningki baldir uxlamaganligini bilgim bor edi deb bo'lib, tell me if Tom went to bed early. Menga Tomningki baldir uxlamaganligini deb bering degan gap bu. Okay? Yana birisi when ga munosib qismi bundaq. I want to know when Tom went to bed. Mening Tomningki qachon uxlaganligini bilgim bor degan gap bu. Tell me when Tom went to bed. Menga Tomningki qachon uxlaganligini deb bering degan gap bu. Undan yuqori degandek savoldoshlar bu masalada injir naytliqi irmash balki murakkablashib ketgandek bir tuyuladi bu jumlalar ortiq yoki hargiz unday his qilmang. Men avay degandek qancha zig'irlab inchikilab inchik nuqtalarga diqqat qilib turib mundaq astoydil muomala qilib ishlasangiz qanda o'zingizga yaxshi. Okay? Birinchisi men ishlab birman, qolgan o'zingiz qilib qoldi. Number 1, did Tom get up early? When? Tom get up degan o'rnidan turish bilasiz. Tom
baldır o'rnidan turdimi? When? Qachon? Undan so'ng, yuqorqi taqlidlarga taqlid qilib turib men o'zgartmay qarang. I want to know if Tom got up early. Got up, get up demedim. Agar get upni ko'p miyada get up bo'lib qilishning sababi did bo'lganligi uchun shunday qo'y. Undan so'ng bayon jumla shaklida kelsa got up deb o'tgan zaman shaklda keltirgandim qo'y. Qistirib qo'yishim ma'lum. Yana bir qator men boshdan desam I want to know if Tom got up early deb bo'lib. Tell me if Tom got up early. And then when qismiga tuzsam qarang. I want to know when Tom got up. Tell me when Tom got up. Okay? Hag'ini o'zingiz shu videoni mishada to'xtatib qo'yib turib, qayta anglab, qayta ishlab qilishlarni o'zingiz bilasizmi? Undan so'ng xo'sh xabar shuki, ya'ni 2 dars qolib qoldi saboqdoshlar. Bugun 140 ni g'albilik tugatib oldik. 141 bilan 143 larni o'rganib qanda birinchi qism tugaydi. Mushunchilik sabr qilganingizga ko'p rahmat. Unda olsa thank you very much. See you tomorrow.